Farzandingizdan sog'inchli quchoq. Assalomu alaykum bizning hurmatli kuzatuvchilarimiz hamda tomoshabinlarimiz. Bugun mehribon farzandlarning nomidan mehribon otaning tug'ilgan kunlari bilan qutlash maqsadida xonadon keldik. Biz doim onalarni qarshilariga borar edik. Bugun esa biz baxtiyormiz, sababi bir mehribon farzandlarning nomidan otaning ko'ngillariga hamda butun umrga xotiralarga muhrlanish uchun Onayat qishlog'iga keldik. Demak, xonadonga kiramiz, birgalikda kutilmagan sovg'an surprizni otalarga ulashamiz. Azizlar, hozir kirib kutilmagan sovg'ani Shohjon akaga ulashamiz, ketdik. Assalomu alaykum. Shohjon aka qaydalar? To'rtdan to'rt. Yaqinroq keling, to'rt topib keling, to'rtta. To'rt topib keling. Yo'qmi? Shohjon aka. Assalomu alaykum. Bugungi bizni qahramonimiz Shohjon akamlar. Assalomu alaykum. Aka kutilmagan sovg'a bo'ldimi? Assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Charchamasdan. Bugun sizni mana shunday quvonchli kuningizda, faizli xonadoningizda farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi mehmon bo'lib turganidan biz bag'oyatda xursandmiz. Sizning mehribonlaringiz har kun tongda ko'zlar uyqudan ochilganda sizning haqingizga duo qilib, otamning, onamning umrlari uzoq bo'lsin, bizning baxtimizga uzoq yillar davomida bizga duoda turishsin degan farzandlaringiz Yulduzxon, Nozimaxon, Nazokatxon, Madinaxon hamda farzandingiz Azizbeklar nomidan bugun sizning tug'ilgan kuningiz bilan tabriklash maqsadida xonadonga keldik. Bugungi mana shunday quvonchli kunga nima yarashadi? Ajoyib bitta shirinlik. Mana shirinlikni siz uchun buyurtirishgan ekan. Olib keling shirinlikni. Aka, mana shirinlikni bitta yoqing. Qarsa chop turasizlar. Birgalikda tabriklaymiz deymiz. Yaqinroq keling. Yaqinroq keling. Baroqqa keling. Ayting. Akajon, bir narsadan men baqoyatda xursandman-da. Sizning mana shunday mehrli oilangiz borligidan biz baqoyatda xursandmiz. Akajon, bizning loyihamiz davomida bir savolimiz bor-da. Dilingizda qanday orzuingiz bor? Ha, orzular ko'p. Orzular ko'p. Bittasini aytingiz, orzulardan birini biz eshitaylik. Qarsirtasini aytdim. Farzandlar baxtli bo'lsa o'shada bizning nomimiz. Ota-ona shunday ekanki, doim orzuni so'rasin, farzandlarining kamolini, farzandlarining baxtini so'rashar ekan. Bugun siz uchun mana shu chiroyli naborimizni, mana shunday chiroyli Qur'on jamlamamizni farzandlaringiz siz uchun tayyorlashgan ekan. Akajon, mana shu sovg'a sizga muborak bo'lsin. Bitta qarsa chop qo'yinglar. Rahmat. Bizni farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihamizning bitta maqsadi bor. Siz bilan bizni loyihamizga murojaat qilgan farzandlaringizning o'rtalarida bitta go'zal, chiroyli ko'prik bo'lish. Mana shu so'zlarni sizning mehribon farzandlaringiz, qizlaringiz, o'g'illaringizning nomlaridan qabul aylaysiz. Mehringizdan yashnab yuraman. Mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida sehri bor dadam. Kamtargina xoksor odam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. O'z dardiga o'ralgan dunyo, tashvishlardan o'ralgan dunyo. Aytolmadim shu so'z nigoho. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida sehri bor dadam. Kamtargina behozor odam. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Mana shu so'zlar sizni mehribon farzandlaringizning nomidan bizning loyihamizning asosiy maqsadi siz kabi mehribon otalarni duolarini olish.
Akajon, Shurajon aka, bitta duo qiling. Sen rivoj bersin, hammamiz bo'lib, bizning bolalarimiz baxtli bo'lsin, sizlar ham omadli. Allohu akbar. Bugun bizning loyihaga murojaat qilgan farzandlarni ko'rsak bo'ladimi? Azizbekjon, qaydalar? Azizbekjon. Tabriklarga qarab turib. Dadangizlarga, dilingizga so'zlarni ayting. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Assalom. Qizlarimizdan tilak bildirishadimi? Singillar, kelinglar. Dilingizga gapiringiz, dadangizlarga. Meni umrimni ko'raman. Voy, assalom. Bu bugun akajon, bu ko'z yoshlar, bu sevinchlar bugun sizga bu farzandlaringiz mana shunday chiroyli quvonchli kunni taqdim etishgandan bag'oyatda xursand bo'ldik. Surpriz mana shu kechani kutganmidingiz? Yo'q, bilmagandim mazasi ko'chadan kirib. Hayron bo'lib. Biz siz kabi mehribon otalarga, onalarga xizmat qilayotganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Opajon, dilingizdagi so'zlaringiz akamlarga. Bitta singil. Tilaylaringiz. Ha, tenjolaringiz sog' bo'lsa hammani, nima shu ukam bizga ham ota, ham ini, ham singlim men. Xudoyo umri uzun bo'lsin, bolalarini baxtini ko'rsin. Ilohim, 5ta bolasini ham o'z qo'lida o'ylab, joylab, hajlarga berib, yanada meni ham o'birishini nasib qilsin. Xudoyim, onamlarni ham tenjonlari sog' bo'lsin, yuzga kirib yurishsin, baxtli bo'lishsin. Ayollari bilan bolalarim bilan mana shu o'ylarda qo'sha qirib, yaxshi to'ylarni qilsin. Xudoyim, yana yilga hajlarga bo'lsa, o'zim kutib olishini nasib qilsin. Sizlar bilan birgalikda. Ilohim. Akajon, mana shu qutlug' xonadoningizga kelib dilimizga bir niyat tuganmiz. Biz har kuni siz kabi mehribon otalarni, onalarni duolarini olib yuradigan farzandmiz. Ilohim, yuzlardan oshing. 100 yoshga kirganda bitta va'dani bering. Men bitta va'dani olyapkanman. 100 yoshdan oshganda mana shunda xonadon kelgan oyoqlar bilan kelib, qo'limizdan sovg'a olishga va'dani bering. Xudo xolasa, tenjon sovg'a bo'lsa, albatta. Xudo xolasa, 100 yoshga Maşa xizmatini qilib yuring. Umringiz sog' bo'lsin. Aka, yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Mana ko'rdinglar bizni tomoshabinlarimiz. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi bugun yana bir mehribon onani emas, otani xotiralariga butun umrga muhrlandi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Farzandingizdan sog'inchli quchoq loyihasi albatta bir kun sizning ham xonadoningizda mehmon bo'ladi.